Alaykum. Yaxshimisan, o'g'lim? Assalomu alaykum, Fredo aka. Sen yaxshimisan? Mana shu oyim beraver, ichida nimadirlar bor, ko'rchi. Hop. Qani, nos yo'q ekan. Nima? Non yo'q ekanmi? Ha, non bor, olib kelganman. Kirmoshna bor ekan. Холодильник bo'sh bo'lsa kerak, a? Bo'sh. Bir blok pivo bor. Ha? Dadajon, sizni sog'indim. Pul kerakmi? Ha, pul kerak. Keling, dada. Ha, chiroyli ekan sanjaydan. Dada, yuzingiz esimdan chiqib ketibdi. Ha, bo'ldi, esladim. Shapkamni nima olding? U yechinib o'tiring, dada. Dadasi, o'rtog'im dadasi. Aspanisi ham yaxshi ekan, a? Kim sumkasi bu? Maniki? Женский-yu. Yo, bu o'g'il bolalarniki, mana dada, qarang, hozir modada shunaqasi. Bu-chi? Sanga necha marta aytdim, men to'pilimga tegman deb. Gigiyenaga rioya qilish kerak. Rahmat, amaki, topolmayapman. Ha, Behruzniki, dada. Kasbim shu bilan zo'r ketadi-da bu. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Xo'pmi? Tufli rostdan sanikimidi? A?